Assalomu alaykum, hurmatli kanal obunachilari va o'quv markaz o'quvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib borilajak darslarini o'rganishni davom ettiramiz. Avvalo darsimiz ananasiga muvofiq ushbu darsning audio versiyasini tinglab yaxshilab eshitib olishimiz kerak. So'ngra esa grammatik tahlil hamda tarjimasini birgalikda ko'ramiz. Unday bo'lsa, boshladik. Debate over the world's future. How many people can the earth hold? Will birth and death rates continue to decline? Can food production keep pace with population growth? Can technology supplement or replace today's resources? What are the long-term effects of pollution on health, climate, and farm production? Debate over such issues has spawned. How many volumes has scholars looked to the future with varying degrees of optimism and gloom? In a lecture titled The Terror of Change, Patricia Gulas Strauch cited three aspects of our future about which there is little disagreement. The speed of change. I will accelerate. The world will be increasingly complex, and nations and world issues. I will be increasingly interdependent. Today's problems, which face third world megacities in particular, cannot be ignored by developed countries. We cannot look to the past for solutions as there is no precedent for such growth. We are in uncharted, challenging waters. Shunday qilib, audio o'z nihoyasiga yetdi. Endi biz sizlar bilan birgalikda ushbu matndagi yangi so'zlarni yodlab olamiz. Buni tez-tez aytib o'tib ketaman, sababi videoni to'xtatib yozib olish imkoniyatingiz sizda mavjud. Debate muhokama qilmoq yoki muhokama over the world's future, over uzra worlds, dunyoning future kelajak. How many nechta people insonlar earth year hold tutmoq, sig'dirmoq, birth tug'ilish, death o'lish, reach daraja continue davom etmoq, decline tushmoq, food production oziq-ovqat mahsulotlari keep peace with bilan birga bormoq, population growth population aholi growth o'sish, technology texnologiya supplement qo'shimcha qilmoq, replace o'rnini egallamoq, qayta to'ldirmoq yoki qayta tiklamoq ma'nosida today bugun resources manba long term uzoq muddatli effect samara natija pollution ifloslanish health salomatlik climate iqlim farm production xo'jalik ferma mahsulotlari issue masala spont yozilishiga sabab bo'lmoq asosan kitob uchun ishlatiladi volumes kitob ya'ni katta qismli kitoblar volumes deyiladi scholars olim look to ga qaramoq future kelajak varying turli xil degree daraja optimizm xursandchilik degani gloom tushkunlik lecture ma'ruza title nomlangan terror dahshat change o'zgarish site misol keltirmoq aspect jihat about haqida disagreement norozilik speed tezlik change o'zgarish accelerate tezlatmoq increasingly tobora complex murakkab nations xalq millat increasingly tobora interdependent bir-biriga bog'liq fees yuzlashmoq megacities mega shaharlar particular in particular ayniqsa ignore nazarpisand qilmoq qilmaslik developed rivojlangan country mamlakat past o'tmish solution yechim precedent o'xshash teng growth o'sish uncharted noaniq challenging waters qiyin ahvol degani ana endi matnning tarjimasi va grammatik tahlili bilan birgalikda ishlaymiz.
How many people can the earth hold? Yer qancha insonni o'ziga sig'dira oladi? How many o'zidan so'ng ko'plik otni talab qiladi, shu sababli person so'zining ko'plik shakli people kelmoqda. Nega earth z oldi? Sababi tabiatda yagona bo'lgan narsalar z olish kerak. Sayyoralardan faqatgina yer shari z'ni oladi. Sayyoralarni boshqa holatda artikl olish artikl olish qoidalari mavjud. Bu yerda o'rni emas, yer bilan z aniq artikli kelishi shart. Can modal fe'l qobiliyatni ifodalaydi va undan keyin keladigan fe'l birinchi shaklda bo'lishi kerak va bu so'roqga bo'lganligi sababli can egadan avvalga joylashdi. Will birth and death rates continue to decline? Tug'ilish va o'lish darajasi tushishda davom etadimi? Will bilan berilgan so'roq gaplari future simple ning so'roq shakli va future simple so'z will bilan yasalar. Bu yerda gapning egasi qaysi desa, birth hamda deathni ko'rsatish kerak. Va rates degan qismga qaraymiz. Endi shu yerda to'xtash kerak. Birth and death rates da gapning asosiy egasi qaysi desa, biz mana bu rate so'zini ko'rsatamiz. Death hamda birth so'zlari rate so'zining pre-modifikatorlari va aniqlovchi o'laroq kelmoqda. Tug'ilish va o'lish. Continue gapdagi asosiy fe'l, gapda will so'zi borligi uchun birinchi shaklda turmoqda. Nega to decline keldi desa, continue fe'lidan keyin to fe'l bir kelishi yoki boshqa holatda kelishi mumkin. Bu yerda to fe'l bir kelishi holati to'g'ri. Continuedan keyin to fe'l bir shakli keldi decline, ya'ni to infinitive. Can food production keep pace with population growth? Oziq-ovqat mahsulotining o'sishi aholi sonining o'sishi bilan bir xilda boradimi? Kenni qoidasi yuqoridagidek bir xil, ya'ni bu modal fe'l bo'lib, qobiliyatni ifodalash uchun ishlatilmoqda. Keep pace with bu bitta birikma, eslab qolamiz, mana shu birikmada with predloginning kelishi majburiy ekan. Food production ni e'tibor beramiz. Bu shunchaki birikma, oziq-ovqat mahsuloti, bu yerda asosiy ot production so'zi. Food nima desa, production so'zining pre-modifikatori. Xuddi shuningdek population growth da ham asosiy ot growth, a population esa growth so'zining pre-modifikatori. Growth qanday hosil bo'ldi desa, bu grow fe'lining ot shakli deya izohlashimiz mumkin. Can technology supplement or replace to this resource? Texnologiya qo'shimcha bo'la oladimi yoki dunyoning bugungi manbalari, ya'ni madanlari qayta tiklana oladimi? Bu yerda ham xuddi shuningga qolib ketyapti. Mana bu yerdagi to deys so'ziga qaraymiz. Agar vaqtni bildiruvchi so'zlardan so'ng apostrof s keladigan bo'lsa, o'zbek tilida tarjimada g yoki lik tarzida beramiz. Masalan, today's bugungi, tomorrow's ertangi yoki days kunlik tarzida ifodalashimiz mumkin. Yoki buni parafraza qilib boshqacha usulda ham aytish mumkin. Buni galdagi darslarda birgalikda o'rganamiz. Hozir esa o'rni emas. What are the long-term effects of pollution on health, climate and farm production? Ifloslanishning uzoq muddatli ta'siri. Ifloslanishning ferma mahsulotlari, iqlim, salomatlikdagi uzoq muddatli ta'siri nima? Ana endi e'tibor beramiz. Pollution demak sanalmaydigan ot ekan. Undan oldingi kelgan ofda ofga e'tibor qaratamiz. Ofdan oldingi qism asosiy ot bo'ladi. Demak long term effects ketdi. Lekin effect so'zi bu yerda asosiy ot long term nima desa, z bilan birgalikda the long term bu effect so'zining pre-modifikatori. Of pollution nima desa, effect so'zining post-modifikatori. Undan keyin keladigan on health, climate and farm production nima desa, effect so'zining post-modifikatorlari o'laroq ishlatilmoqda.
Ve bu, the long-term effects of pollution on health, climate and farm production mürekkep adlı birikmanı hasıl kılmaqdı. Anayını kilerden bulsak, ifloslanışının health, salamatlikdagi sözü orunda, sözü manası da on predlog işletilir ve bu, effect sözüge bağlıq. Yani, tasir. Nimadagi ta'sir? Salomatlikdagi, iqlim hamda ferma mahsulotlaridagi ifloslanishning ta'siri. Qanday ta'siri? Uzoq muddatli ta'siri. What are? Nima? Nega are ko'plikda keldi? Sababi bizdagi asosiy egamiz effects ko'plikda bo'lganligi uchungina keldi. Agar biz long termni ega deganimizda, ana shu yerga is kelish kerak. Agar pollutionni men ega deb olganimda, baribir is kelish kerak. Sababi ingliz tilida sanal medigan otga birlik belishatilar ko'plik emas. Biz bu yerda asosiy otni bilishligimiz gapda yoki inshoda yoki og'zakida gapirayotgan vaqtda fe'lni to'g'ri qo'llay bilishlik uchun muhim. Effects bu yerda asosiy ot. The long term premodificator of pollution on health, climate and farm production. Post modifikator, pre va post modifikatordan tarkib topgan otli birikma murakkab otli birikma deyiladi va murakkab otli birikmani tarkibidagi pre modifikatordan keyin post modifikatordan oldin keladigan so'z asosiy ot bo'lib, unga qarab fe'l tanlanadi va unga qarab boshqa holatlar grammatik xususiyatlar inobatga olinadi. R ning ko'plik kelish shakli shu effect so'ziga bog'liq. Chizib qo'ysak ham ajratib ko'rsatsak effect so'ziga bog'liq qolgan narsasi uning yordamchilari. Debit of such issues has spurred many volumes. As scholars look to the future with varying degrees of optimism and gloom, shu kabi muammolar uzra muhokamalar ko'pgina kitoblarning yozilishiga sabab bo'ldi, chunki olimlar kelajakka turli xil tushkunlik hamda xursandchilik darajasi bilan kelajakka qarashmoqda. Ana endi oladigan bo'lsak, debit of such issues, mana shu yergacha bitta otli birikma kelmoqda. Of such issues, debit so'zining post modifikatori va gapda debit asosiy ot. Debit birlikda bo'lganligi uchun has birlikda keldi. Sababi gapda asosiy otga qarab fe'l tanlaymiz. Debit birlikda has ham birlik sonda keldi. Agar ko'plik sonda bo'lganda edi have ishlatilardi. Nega spawned edi oldi desa, have has shaklidan so'ng fe'lning uchinchi shakli kelishi kerak. Many volumes, many o'zidan keyin ko'plik otni talab qiladi. Shu sababidan volumes ko'plikda keldi. Demak, many volumes ikkalasi birgalikda spawneddan keyin keluvchi to'ldiruvchi vazifasi kelmoqda. Many'ning o'zi volumening premodifikatori, volume esa asosiy ot. Bu gapda to'ldiruvchi vazifasi kelmoqda. Debit asosiy ot gapning egasi, of such issues post modifikator buning aniqlovchisi, has spawned gapdagi asosiy fe'l, many volumes esa gapdagi to'ldiruvchisi bo'lib kelmoqda. Qolgan joyda yangiliklarga qaraydigan bo'lsa, hech qanday yangilik mavjud emas. As bu yerda chunki ma'nosida kelmoqda. Dapatda degan mazmuni ham bor, uni o'zini qanday zamonlar bog'layotganligiga qarab ayirib olishingiz kerak. Scholars olim degani va ko'plikda olimlar ko'plikda kelmoqda. Ko'plikda kelganligi sababli present simple zamonda fe'lning ko'plik formasi ishlatildi. Look shakli s olmadi. Look to the future. Nega future z oldi desa, bu yerda aniq mazmunda kelmoqda. Oftdan keyin keladigan ot nega z olmagan? Chunki optimizm bilan gloom sanalmaydigan ot ekan, demak, shunday xulosaga kelishimiz mumkin. Davom etamiz. In the lecture titled The Terror of Change, Patricia Goldstrauch cited three aspects of our future about which there is little disagreement. The speed of change will accelerate, the world will be increasingly complex, and nations and world issues will be increasingly interdependent. Patricia Goldstrauch O'zgarishlar dahshati nomli ma'ruzasida kichik noroziligi bor bo'lgan kelajagimizning uch jihatini misol keltirdi.
tezlik o'zgarish tezligi tezlashadi. Dunyo tobora murakkablashib boradi. Millatlar va dunyo muammolari tobora bir-biriga bog'liqlashib boradi. Ana endi grammatik tahliliga keladigan bo'lsak, and a lecture the associate lecture titled nega fe'l shaklida keldi desa, titled bu o'tgan zamon sifatdoshi va o'zbek tiliga gan deb tarjima qilinadi. Title sarlavhalanmoq, nomlanmoq, titled bo'lsa nomlangan. O'tgan zaman sifatdoshi past participle'ning gapdagi o'rni yo otdan oldin yoki otdan keyin. Bu a titled lecture desa ham bo'lardi. Lecture titled desa ham bo'ladi. Xatoga olinmaydi. Demak, lecture sanaladigan ot ekan, sababi u noaniq artikl olib kelmoqda. The terror of change'dan nega terror z oldi? Sababi of borligi uchun. Ofdan olingan ot aniq holatda bo'lishi kerak. Cited o'tgan zamonda keldi. Three son, sondan keyin kelajak so'z ko'plik formada turishi kerak. Shu sababidan aspect so'zi s oldi. Our future da nega ofdan keyingi ot aniq holatda kelmadi? Sababi our aniqlovchi olmosh. Aniqlovchi olmoshdan keyin hech va undan keyin ham undan oldin ham hech qanday so'z ishlatilmaydi. Faqat own so'zi ishlatilishi mumkin. U ham bo'lganda aniqlash, ya'ni egalik ma'nosini kuchaytirib kelgandagina own ishlatiladi. Qolgan holatda hech qanday so'z kelishi kerak emas. Future about bu yerlar shart emas. There's little disagreement. Little so'ziga qaraylik. Little so'zidan keyin sanalmaydigan ot keladi va u miqdorning ozligini ifodalashlik uchun ishlatilmoqda. Ya'ni oz va bu ham yetmaydi. Agar a little bo'lganda edi, ozi biroq yetadi. Mazmunda kelar. Masalan, deylik, little'ni a little bilan little farqi nima desa, oddiygina qilib tushuntirib o'taman. Little, I have little money bo'lsa, menda oz pul bor. Masalan, muzqaymoq 1000 so'm bo'lsa, menda 500 so'm bor. O'shunda I have little money deyman. Meni pulim bor, yo'q emas, lekin oz va u muzqaymoq sotib olishimga yetmaydi. Agar muzqaymoq narxi 600 so'm bo'lsa, yo menda 700 so'm bo'lsa, 700 so'm baribir kam. Men aytaman I have a little money. Mening oz pulim bor, lekin o'sha a little deganimda muzqaymoq men uchun muzqaymoqni sotib olish ya mening qurbim yetadi, chunki menda 700 so'm bor, lekin kam. Mazmunida tushunishimiz mumkin. The speed speedning z olganligi sabab off bo'ldi. Well accelerate well accelerate kelasi zamon the world dunyo hamma vaqt z aniq artikla bo'lishi kerak. Complex sifat sifatning fe'l holatiga o'tishi mana bu to be fe'li bilan amalga oshiriladi. Increasingly nega bu yerga kelar esa ravishning gapdagi o'rni fe'ldan oldin fe'ldan keyin yoki sifatdan oldin ham kelishligi mumkin. Nations and voltages bu yerda yana increasingning kelganligi sababi interdependent sifat sifatdan oldin hamma vaqt ravish keladi. Qolgan qismning matnning qolgan qismini tarjimasini shunchaki aytamiz, grammatik tahliliga to'xtalmaymiz. Today's problems which face third world megacities in particular can't be ignored by developed countries. Xosatan 3-chi dunyo mega shaharlari muammosiga yo'liqqan bugungi kunda xosatan 3-chi dunyo mega shaharlariga yuzlashgan bugungi muammolar rivojlangan mamlakatlar tomonidan nazar pisand qilinmayapti. We can look to the past for solutions as there is no precedent for such growth. We are an uncharted challenging waters. Biz yechim uchun o'tmishga nazar sola olmaymiz. Nazar qila olmaymiz. Yo'q, sal xato ketdi. Biz yechim uchun o'tmishga nazar sola olmaymiz. Sababi bunday o'sish holati u vaqtda mavjud bo'lmagan. Biz noaniq hamda o'ta qiyin ahvoldamiz. Shunday qilib, bugungi matn ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agar sizga yuqorida aytilgandek video chini bilan manzur kelgan bo'lsa, o'z do'stlaringizga ham ushbu video darslarini taklif qilishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Sababi bu kitobni o'qituvchisiz boshlagan odam qayerdadir, nimadadir qiyinchilik sezishi mumkin. Mana shu qiyinchilikni oldini olishlik uchun o'quv markazlariga borib o'qishlik imkoniyati yo'q bo'lgan yoshlar uchun ushbu video darslar birma-bir yurtib borishlik niyat qilingan.
Albatta bu siz uchun, men uchun va boshqalar uchun foydali bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr.